O'zimga ham bermaydi Yo. Sal. Siz bitta yarimta sotganingizda, to'g'ri, nega nab javob bermay, mana bitta yarimta sotganingizda, to'g'ri tushunding. Bo'ldi, gap so'z yo'q mana obunachilaringizga. Ya og'rinadan Yo'q, og'rinmayman. Baraka deganimdan keyin yurakdan chiqadi. 3 milliondan Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman. Xolos, ama emin akalar narx ko'taradi. Bozorda narx navosidan ham akalar arzon chiqdi. Bitta 2 million 800 dan bir yerga Samarqandgacha ketaveradi. O'g'il bola gapi. Alloh barakasini bersin. Samarqandgacha donalab kelib savdosini qilib berasiz 2 million 2 million 800 dan ham olishaveradi bir donasini. Oshna. Islomjon, bular ham qo'chqora. Hammasi qo'chqor, oshna. Mashalloh, o'ta ham chiroylilardan ekan bular ham. Olishim kerak. Hammasi hamma suyakli variantida, hurmatli obunachilar, tikka dumba, qora kashtanlardan ekan. Assalomu alaykum. Zamin o'zining ashaddiy kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, hurmatli aka-ukalar. Mana bunda toza qonli sar oladigan Qo'chqor YouTube ishqibozlari, hurmatli aka-ukalar. Bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida o'sha arzonchi top 5 talikda turadigan Islomjon oshnamizni qo'yib yurmas ekanmiz akalar. Bugun bu yerdagilar toza qonli Hisor qo'chqorlar yemga tayyor varianti. Vazni suyagini rosi bilan buzib qo'ygan 1 yoshga to'lib o'tganlardan inshaalloh bularni to'liq ma'lumotini siz obunachilar uchun qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Video boshida bitta like tugmasini bosib, Zaminus kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qolgan ma'lumotlarni aka telefon qilib o'zlaridan olishlari mumkin. Bir qir uzunliklariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Unda biz videolar boshladik. Islomjon, tuzukmisiz, charchamang. Yaxshi vaqt oldingizmi? Uzumsiz charchamaysiz. Assalomu alaykum obunachilar, charchamasdan. Yangi partiyalarimiz keldi. Qo'llab-quvvatlab, like Dahshatlardan turaveradi. keldi, gap Вообще yo'q. Udorlar qarang. Qo'ylarni ko'rsating bir Mashalloh. jonivorlarni. Hurmatli obunachilar, ama suyak tomoni, badani zo'r. Hozir ham bir kesa yemini yengil ko'taraveradigan. Hurmatli obunachilar, ama urug' bopi ham o'ta ko'p ekan ichida. Islomjon, bugunga necha partiya chiqaramiz oshna? Bugunga 5 partiya chiqaramiz oshna. 5 partiya, bir 5 150 partiya. boshga yaqin kelibdi yana. 170 ta oshna. 170 bosh akalar toza qonli Hisor qo'chqor olaman degan aka mana bugun o'qituvchilar akalar biling, bu bozorda qo'y emas, terma emas akalar, hammasi realni o'sha bir atar bir choponni qo'y akalar, choponni. Xudo xohlasa eng yirik variant ya bu. Ha, eng yiriklari oshna. Bularni yosh oylik necha oylikka beramiz? Yosh oyligi oshna 7 oylikka beraveramiz. 7 oylik. Ertalab kechqurun yemini yeb turgan. Ama hammasi Ertalab kechqurun yemini berishaveradi. Ashpash degan bilan tayyor bo'lib qoladi bu jonivorlar Yem ham. yeganiga pul berishaveradi. Da yem yeb turganiga pul berishaveradi. Obunachilar, ama badani zo'r ekan. Misol xudo xohlasa shuni avgust, sentyabr oyigacha boqsangiz ham o'ta chiroyli foydangiz bo'ladi akalar. Nima deymiz? Imенно tavsiya qilamiz akalar. Bular bo'yi nechiga beramiz? Bo'yini oshna 75 плюс minusga beraveraylik. 80 lisi ham bor. 75 плюс minusga beraveramiz oshna. 75 плюс minusga beriladi. Hurmatli obunachilar, hammasini maqtab shu Hisorini boqov degani bejizga aytilmagan akalar. Endi Garbonos ham kelib chiqishi Hisoridan akalar. Vazn tomonida birinchi o'rinda turadigan ham Hisor akalar. To'g'ri, suyak tomoni endi Qirg'iziston parodasida ozgincha sekinroq yuradi, ammo vazn olish, qassob yo'nalishi, go'sht yo'nalishiga boqaman degan ukalarimizga eminni akalar Hisorini tavsiya qilaman. Bir uzunliklariga e'tibor beraverasiz. Oshna bu boru toza Hisori kashtanlari. Tosh tarazisiga ham to'g'ri kelaveradi. Kilasiga ham to'g'ri kelaveradi. Narxi aytaman, kilaga ham to'g'ri keladigan variantlar. Bo'laveradi. Ammo arzon qilib beraman bu safar degan joyingiz borda oshna. Oshna o'ta yengil bo'ladi bizda. Bersangiz, obunachilar xarid qilsa, xudo O'ta yengil bo'ladi. Bo'lsa, 12 ta viloyatga aka yetkazib beriladi. Ammo biling, akalar o'ta ham chiroyli. Bir dona sarig'i, qolgani qora kashtan. Bir dona ko'ki bor ekan akalar. Ammo akalar badani zo'r. Biling, akalar, buning ustida bir qarich yungi yo'q mana. Hammasi свежий akalar, umuman без расход borasiz. Yemga tashlaysiz, chiroyli mehnatini qilsangiz, xudo xohlasa akalar kuzgi sezonga borib, именно shu qo'ylarni 7 million, 8 milliondan sotasizlar. Chunki akalar rost mana yoshiga to'lgan. Akalar kuz sezonga o'zi 10 oylik yetiladi-da. Qassobga ham, go'sht yo'nalishiga ham, urug' bopiga ham, hamma tomoniga tosh tarozisiga ham kelaveradigan holatda yetib boradi akalar. Ammo uzunliklari juda chiroyli qo'chqorlar ekan. Islomjon, birinchi partiyamizga nechta soni? 30 ta oshna. 30 ta. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, pichma sovlig'i yo'q. Umuman yo'q. Agar Navoiyda chiqib qolsa bitta yarimta ham narxida tushib beradigan joyi bor. Narxida tushib berilaveradi. Bo'laveradi. Hurmatli obunachi soni 30 dona, yosh oylik 7 oylik atrofida bo'ylari 70-75 ga berilaveradi, ammo badani zo'r, baquvvat qo'chqorlar ekan. Mana siz kutgan. Oshna yemini yeb turgan variantlari bular haligi mayda qo'zi deb o'ylashmasin oshna. Hamma akalar hammasi kashtanlardan ekan. Islomjon, qanchadan qilamiz? Buni- Narxini qanchadan qilamiz? Narxini o'ta yengil qilamiz oshna. Ayting. Ha, 4,5 demaymiz dosh. 4 million 100 dan xayri sunnati bor. 4 million 100 dan. 4 million 100 dan bir yerga ketaveradi oshna. Samarqandgacha Bitta dastavkasi meni tushib bo'ynimga. bering, bitta tushing, chiroyli tushing. 4 milliondan. 39 dan. Telefon Yo'q, baraka oshna, desa, yo'q. 39 dan. Xo'p deng. 39 dan deng, berjiga baraka bo'lsin, bering. Bo'ldi, oshna, 3 million 900 dan ha deb tur. Bir yerga bo'lsa ketaveradi, ozinadan xayri bor. Bo'ladi. Tanlab olishga bo'lsa ha deb tur. Plyus. 4 milliondan tanlab olish Любой. bo'lsa qo'lga kirgan. Barakasi Alloh bersin, barakasi. Gap bo'lishi mumkin emas. Hurmatli obunachilar, 4 million so'mdan akalar narxi sifat yoqqan bo'lsa, любой ni tanlab olishingiz mumkin. Bu yerda реальный ketyapti mana. Har akalar реальный bo'lyapti. Ya bir narxini kelishilgan holatda qo'yilyapti akalar. 3 million 900 ming so'mdan akalar bir joyga olasiz. Ammo именно akalar narx ko'taradi. Bozorda narx navosidan ham akalar arzon chiqdi. Bizda haligi nima desa bo'ladi? Kimgadir narx yeb arzonroq tushsa xursand bo'lamiz akalar. Bozordan главный si arzon uyingizni ostonangiz tagigacha yetib boradi. Eng главный si bir dona olsangiz ham доставка xizmati bor. Kashtanlariga bitta layk bosib qo'ymasangiz bo'lmaydi aka. Bu birinchi partiya. Biz ikkinchi partiyalarni olib chiqamiz akalar. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga ham suyakli variantidan. Islomjon, bular ham qo'chqora. Hammasi qo'chqor, oshna. Mashalloh, o'ta ham chiroylardan ekan bular ham olish mumkin. Hammasi hamma suyakli variantida hurmatli obunachilar, tikka dumba, qora kashtanlardan ekan akalar. Mana siz kutgan qanaqa qo'yda foyda qilsam bo'ladi degan aka-ukalarimizga именно shunaqa qo'chqorlarni akalar tavsiya qilamiz akalar. Hammasi suyakli variantidan akalar. Bir qo'r sifatlariga e'tibor beraverasizlar. Yungi olingan, tayyor, без расход, umuman расход siz holatda. Bular yoshli nechalikka beramiz? 6 oy plyusga beraveramiz, oshna. 6 oy. 6 oy plyusga beraveramiz. Cho'panda aytgan 6 oyga beraveramiz. 6 oyga beraveramiz, oshna. Ammo hammasi chiroylardan ekan. Bular bo'ylari-chi? Bo'ylari 75 плюс минус, oshna, bu ham. 75 плюс минус ga ketaveradi. Ammo akalar, mana biling, bu 50 santimetrli, 60 santimetrli kichkina qo'zi emas akalar, real aytyapman. Bular ham hozir yemini законно ko'taraveradi. Chunki badani zo'r tarsillab yotibdi akalar. Buni jonivor turishlar e'tibor bering akalar, hammasi tikka dumba. Son nechta bulardi? 35 ta, oshna. 35 ta akalar. Ikkinchi partiyani o'ziga ham 35 ta, birinchi partiyaga 30 ta akalar. Islomjon, bular qancha qilamiz, oshna? 35 tasini. 35 tasini oldim, Islomjon, jo'nataver degan odamga qo'lni bering. Qani? 3 million 800 dan bir yerga ketaveradi. Ha, endi Samarqandgacha. nima demang, ey. Bozorda narxini aytyapsizlar, ey, hammalaring kelishib olganmisizlar. Oshna, 4 million ham qo'yyapti misol. Yo, qo'yyapti. Qo'ygan qo'yaversin. Qo'yaveradi-yu. Bo'ldi, oshna, 3 million 700 Yo, dan bir 3 yerga million ketaveradi. 700 ham bo'lmaydi, 3 million 600 ham qo'yaman. Yo, oshna. Xo'p deng endi bir joyga bering endi. Foyda qilsin dehqon ham. Faqat savdogar foyda qilolmaydi, dehqon yo'maydi-yu. Islomjon. Bo'ldi, otangga rahmat deb bittadan laykni mixlab qo'ysin. 3 million 600 dan Samarqandgacha ketaveradi, oshna. Alloh Barakasini barakasini bersin, gapsiz yo'q. Hurmatli obunachilar, 3 million 600 ming so'mdan Samarqandgacha bo'lgan доставка si бесплатный yetib boradi akalar. Mana реал oling, maza qiladigan kuningiz akalar. Avvalo kimgadir narxi, sifat yoqqan bo'lsa, xarid qilishingiz mumkin. Aloqa chiqing, menga 5 ta, menga 10 ta, menga hammasi, xohlang bitta oling akalar. Faqat maqsad sotish buni akalar, reklama emas. Reklamadan buni olib kirib, buni boqib, boqib nima qiladi? So'ymaydi, o'zi sotadi, iloji yo'q. Deganimki, sizlarga qaysidir ma'qul kelgan bo'lsa, qaysidir partiyada yetkazib beradi. Biling, bir donaga ham savdosi bor. Oshna, menga qarang, gapingizni bo'ldim. Ikki kishi bittadan olishsa ham доставка sini qilib beraman. Доставка sini o'ylanish. Mana o'g'il bola gap. Ikki kishi bitta olsangiz ham yetkazib beriladi akalar. Faqat bir joyga 35 tasini olish shart emas akalar. Bu ikkinchi partiya, uchinchi partiyalar ham chiqamiz. Hurmatli obunachilar, uzoq yil qo'y qolaman degan aka ukalarimizga irg'och qo'yiladi. Tozalaridan keldi akalar mana. Xudo xolasa оптом joylarga ham. Islomjon, bu yerda son nechta? 45 ta, oshna. 45 ta. Hammasi urg'ochimi? Yo'q, ey, oshna, 15 ta irg'achisi bor. 15 ta irg'achisi bor. 30 ta erkagi bor, 30 ta qo'chqor. Qo'chqori bor, gapsiz yo'q. Akalar, soni 45 ta, 30 tasi qo'chqor, 15 ta irg'achisi bor, bir dona ko'ki bor, qora kashtanlardan ekan akalar. Ammo bularni ham suyagi yaxshi, badani zo'r, xudo xolasa yemni ko'taraveradigan, bir kasadan yengil kepagini bersa akalar, xapashlamaga to'poladi. Urg'ochilar akalar, misol kuzgi sezonga qotsa 2027-yilga akalar bolasini oldiga quchoqlaydigan variantida. Mana arzondan akalar, to'g'risi. Bu bir oylik, 2 oylik barra qo'zi emas. Ko'rsatganda законно yemni ko'taradigan holatga уже yetib keldi. Suyagini soat sayin o'sadigan holatida akalar. Bir haftada apashnima katta bo'lib qoladi akalar, to'g'ri aytganda. Mana urg'och qo'ya olaman degan akalarimizga поделиться qilib qo'yinglar akalar. Ko'kidan, qora kashtan oladimi? Islomjon, soni 45 ta. Yosh o'ylar necha oylikka beramiz? 5 oylikka beraveramiz. 5 oylikka. 5 oylikka ketaveramiz. Bo'ylarichi? 65 плюс минус ga beraveramiz, oshna. 65 плюс минус ga ketaveradi. Ammo narxi ham o'sha narxida qo'yib beramiz. Narxi o'ta yengil, oshna, Haligi narxi. tushib berdi mana deb. Narx sensatsiya bo'ladi, oshna, o'ta arzon bo'ladi. Qanchadan qilamiz 45 tasini? 45 tasini oldim degan obunachimizga 3 million 300 dan Samarqandga yetkazib borib beraveraman. Ya Oshna. Tushing bitta. Yo'q, oshna, o'zi hammasidan tushun deyapsiz, oshna. Xo'p, deganda u telefonga barakatisiz 32 dan bering. Shunday yer bo'lsa ham beraverasiz, donalab ham plyusi bor. Bo'ldi, oshna, martqa martma. 3 million 200 dan Samarqandgacha ketaveradi. Alloh barakasini bersin. Gapsiz yo'q. Hurmatli obunachilar, kimgadir narx sifat yoqqan bo'lsa xarid qilishingiz mumkin. Akalar, real arzon bo'ldi akalar. Mana shu yerga maza qilib o'rtancha. 3 million 200 ming so'm. Eng arzon qo'y qancha qo'yamiz? Oshna, 2 million 800 dan qo'chqor qo'yib beraman. 2 million 800 ming. 2 million 800 dan qo'chqor qo'yib Ya beraman, oshna. bo'lishi mumkin emas. Hurmatli obunachilar, 2 million 800 ming so'm akalar nima deyapti? Realni 2 million 800 dan aka qo'chqor qolmadi hozir akalar. Islomga otangga rahmat, bitta like tugmasini bosib qo'ying aka. Buni ikkita viloyatga yetkazib berilyapti. O'sha siz kutganda ham akalar olib chiqamiz inshaalloh akalar. Bu 3 partiyamiz. Bular 3 million 200 mingdan qo'yildi-ku bu. Ya 3 million 200 dan bir yerga ketaveradi, oshna. Ikkita viloyatga yetkazib beriladi. Бесплатно yetib boradi. Xohlang urg'ochisini oling, xohlang qo'chqorni oling. Mana sizga выбор. Bu 3-part, 4-partiylar chiqamiz. Hurmatli obunachilar, toza kashtan shokoladlarni olaman degan aka-ukalarimizga simjun variantida. Akalar, sifatiga bitta like bosib qo'ying akalar. Mashalloh, bitta niyat qilganlar bor, mana shunaqa shokoladlarni olaman degan aka-ukalarimiz 2 dona sarig'i bor. 4 dona, 3 dona qorasi bor. Qolgan hammasi simjun kashtan ekan. Shokolad cho'katganlar deganlar mana akalar. Simjuniga baho berib, Islomga son nechta bo'lardi? Soni 20 bosh, oshna. Sarig'i ham o'ta o'tkir qo'chqor ekan, a? Ha, toza narsa bu jonivorlar bor. Juda chiroyli. Akalar, urug'bop qo'chqorlar ichida ko'p ekan. 20 dona dedingizmi? 20 bosh, oshna. Bular yosh oylar necha oylikka beramiz? Yosh oyligi 4,5 oylikka beraveramiz, oshna. 4,5 oylikka. 4,5 oylikka ketaveradi, oshna. Hurmatli obunachilar, hammasini dumbarazlari o'ta chiroyli suyakli variantidan ekan. Bular ham yemni ko'taraveradigan holatga yetib keldi akalar. Bular bo'yi nechiga beramiz? 65 плюс минус ga beraveramiz, oshna. 65 плюс минус. Oshna, bu noyoblari, toza hisori kashtan variantlari. Gap. 15 ta erkagi bor, 5 ta irg'achisi bor. Ha, Puli ham o'ta qulay narsa, oshna. Ha, buni ichida ham urg'achisi bor. 5 dona irg'achisi bor, 15 ta erkagi bor. Gap bo'lishi mumkin emas. Hurmatli obunachi, ichida urg'achisidan olaman degan aka-ukalar, mana toza kashtan irg'ach qo'ya olaman degan aka-ukalarimizga simjunlardan akalar, bunaqasini qidirib olib topolmaysiz. 20 dona, 15 ta qo'chqor. Narxida hamma gap, Islomjon, hamma. Narxi o'ta qulay, oshna. Maqtovani narxini beradi. Narxi o'ta qulay. Harfini keltirib qo'yapmiz, to'g'risi. Chunki chiroyli narsa ekan, yaxshi. Hammaga nasib qilsin shu hamyurtlarimizga, musofirda aka-ukalarimizga nasib qilsin akalar. Islomjon, qancha qilamiz? Narxini oshna? Qo'lni bering. Ayting. Oxirgi partiya bo'lyaptimi? 3 million 100 dan Samarqandgacha ketaveradi, Og'ir oshna. emas, bundan keyin 2 million 800 lar qo'yamiz. Ha, 2 million 800 ligimizdan ham bor. Ulardan 3 milliondan qo'yamiz bir joyga. Yo'q, Va, oshna. 3 million Endi siz ham, 200 ming. Ha, deb bunaqa qilavermang, oshna. Yo, 3 milliondan o'zimga ham bermaydi, oshna. Yo. Sal Siz bitta yarimta sotqaningiz yo'q, to'g'ri, menga nab javob qilib bermang. Oshna, bitta yarimta sotqaningiz yo'q, to'g'ri tushuning. Oshna, 20 tasini olyapti, 20 taga 60 million sanab bergan odam. Qo'lni bering, oshna. Sizga chakana Bo'ldi, bo'lmas. gapsiz yo'q mana obunachilaringizga. Yo, og'rimadan Yo'q, og'rimayman. Baraka deganimdan keyin yurakdan chiqadi. 3 milliondan Samarqandgacha доставка sini qilib beraman. Oshna, Alloh barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, narxi, sifati siz obunachi yoqqan bo'lsa xarid qilishingiz mumkin. 3 million so'mdan, ammo o'ta ham chiroyli, yaxshi senada yaxshi narx bo'ldi akalar. Soni 20 dona akalar, xohlang qo'chqorni oling, xohlang urg'ochisini oling. Qaysini olsangiz ham xarid qilsangiz xursand bo'lamiz. Ammo aka hammasi kashtan ekan, juda yaxshi narx bo'ldi akalar. Tavsiya qilaman. Bu 4-partiya, biz 5-partiyalar siz kutgan 2 million 800 minglar chiqib keladi akalar. Hurmatli obunachilar, so'nggi partiyamizga 4 dona. Islomjon, bular ham qo'chqormi? Hammasi qo'chqor, oshna bular. Hammasi qo'chqor. Bular yosh qanaqa, 3 oylik bormi? 3,5 oylik, oshna. 3,5 oy atrofida. Bo'ylarichi? Bo'ylari 60 плюс ga olisholsin. 60 плюс ga. Men ko'proq chiqarasam 4 dona ekan xolosda. Endi 4 dona, endi borini chiqaramiz, oshna. Yo'q, 4 dona. Bo'ylari 60 ga beriladi. Bu to'rtalasi qancha qilamiz? Hammasi Oshna. garantiyasini qilib berasiz, ha. Ha, video davomida aytdik, 2 million 800 dan bir yerga Samarqandgacha ketaveradi, oshna. O'g'il bola Alloh gapi. barakasini bersin. Samarqandgacha donalab kelib savdosini qilib berasiz 2 million 800. 2 million 800 dan ham olishaveradi bir donasini, oshna. Gap yo'q. Оптом ga ham 28, bir donaga ham Mana hurmatli 28. obunachi, bir joyga olsangiz ham 2 million 800, donaga olsangiz ham 2 million 800 dan yetkazib beriladi akalar. Issiqlik uchun boshini yeb turibdi. Ammo akalar, qo'ylar hammasi sog'lom. Son 4 dona. Kanaldan uzoqlashmang akalar. Bitta like tugmasini bosib, zamin o'zi kuzatishda davom eting akalar. Shu bilan partiyamiz yakunlandi. Eng sara akalar, zamin o'zidan chiqinglar. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar.